Qashqadaryo viloyat neft va gaz qazib chiqarish boshqarmasiga qarashli neft va gaz konlari Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro hamda Navoiy viloyatlari hududida joylashgan. Mirishkor tumanidagi Zeварда neft va gaz konlari majmuasi 1968-yilda ishga tushgan bo'lib, mazkur yerda 2007-yili birinchi siqov kompressor stansiyasi qurib, foydalanishga topshirilgan. Kuni kecha esa majmuaning ikkinchi sikuv kompressor stansiyasi ish faoliyatini boshladi. Xo'sh, 6 oy davomida qurib bitkazilgan sikuv kompressor stansiyasi gaz qazib chiqarishda qanday vazifani bajardi? Muxbirimiz Akbarali Xudoyberdiyevning hozirgi lavhasida bunga javob topasiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, Qashqadaryo viloyati Ўзбекнефтгаз aksiyadorlik jamiyati tomonidan qazib chiqariladigan gazning 50%dan ortiq qismini yetkazib beradi. Qayd etish joiz, yil sayin konlardan gazning qazib olinishi zaxiraning ham kamayib borishiga bevosita ta'sir etmay qolmaydi. Bunda sixov kompressor stansiyalari faoliyatini yo'lga qo'yish esa masalaning asosiy yechimi bo'lib xizmat qiladi. Qashqadaryo viloyat neft va gaz qazib chiqarish boshqarmasiga qarashli Mirishkor tumanidagi Zeварда neft va gaz konlari majmuidagi yana bir sixov kompressor stansiyasining ishga tushganini ham sohadagi muhim yangiliklardan biri deyish mumkin. Bu yerda 2007-yilda birinchi sikuv kompressor stansiyasi faoliyati ishga tushgan bo'lib, oradan 14 yil o'tib, ya'ni bosim kamayib ketganligi sababli ikkinchi sikuv kompressor stansiyasi ishga tushish arafasida buning asosiy vazifasi gaz zaxirasi tugab qolgan quduqlardan kompressor stansiyasi yordamida gaz tortib olish va uning zaxirasini ko'paytirishdan iboratdir. Birinchi kompressor stansiyamiz 15 kilodan gacha ishlatilishi mo'ljallangan bo'lsa, yangi qurilgan kompressor stansiyamiz 5 kilodan 24 kilogacha ko'tarib beradi. Ikkinchi kompressor stansiyamiz 24 kilodan 50 kilogacha ko'tarib qurilmamizga beradi. Qurilmamizdan gaz, kondensat, suyuqliklarni ajratib olib, uni 100 kilometrga yaqin joyga Muborak gazni qayta ishlashga, gazlarni qayta ishlash uchun yetkazib beramiz. Umumiy qiymati 75 million dollardan yuqori bo'lgan ushbu loyihaning qurilish ishlari Singapur davlatining Inter Engineering kompaniyasi tomonidan amalga oshirildi. Zamonaviy uskuna va kompressorlar AQSh, Ukraina, Turkiya hamda Xitoy kompaniyalari tomonidan yetkazib berildi. Mana o'tgan oyda biz qo'shni konda, Alan konida xuddi shunaqa kompressor stansiyani ishga tushirdik va bundan boshqa bir qancha mana 2021-yilga mo'ljallangan ishlarimiz bor, bu burg'ilash bo'yicha, quduqlarni ta'mirlash bo'yicha va mana shunaqa har xil gazni qazib chiqarish, uni tayyorlash, iste'molchilarga yetkazib berish uchun kerakli inshootlarni qurish, rekonstruksiya qilish, modernizatsiya qilish ishlari 2021-yilda mo'ljallangan. 1968-yilda ishga tushgan Zeварда neft va gaz konlari majmuida 82 ta gaz qazib olish quduqlari mavjud bo'lib, bu yerdagi yangi ishga tushgan sixov kompressor stansiyasi yiliga 3.3 milliard kub metr tabiiy gaz bosimini oshirish quvvatiga ega bo'lib, kunlik qo'shimcha 1.5 million kub metr, yillik esa 480 million kub metr gaz qazib olishga erishiladi. Qolaversa, bu yerda 40 nafar yosh mutaxassislarning ham bandligini ta'minlash ko'zda tutilgan. Mana shu Ўзбекнефтгазni yirik kompaniyaga aylantirish bitta maqsadim deydilar, hurmatli prezidentimiz. Mana yaqinda Lukoil bilan uchrashuvda ham mani oldimga juda katta vazifalarni qo'ydilar. Mana shu Lukoilga o'xshagan yirik kompaniyalarga aylanishimiz kerak. Vaqt soat keldi, imkoniyatlarimiz bor. Va o'ylaymanki, bunda bizda zaxira yetarli, kadrlarimiz yetarli. Qolaversa, mana shu infrastruktura mana atrofimizda hammasi yetarli. Yangi sikuv kompressor stansiyasining ochilishi munosabati bilan tantanali tadbir tashkil etilib, unda so'z olganlar neft va gaz tizimidagi bunday islohotlar sohaning tubdan yangilanishi, katta marralarga erishishda mustahkam zamin bo'lishini qayd etishdi. Yakunda Zeварда neft va gaz konlari majmuida samarali faoliyat ko'rsatib kelayotgan sohaning fidoyi xodimlariga qimmatbaho va esdalik sovg'alar topshirildi. Bu kun Akbarali Xudoyberdiyev, Begzod Ziyodullayev, Qashqadaryo.